Diqqat! O'zbekistonda pensiya oluvchilarga ajoyib yangilik. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Min ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Diqqat qiling, O'zbekistonda ish haqqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdori oshiriladi. Bu haqida Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqiga yangi yil tabrigida ma'lum qildi. Yangi ish o'rinlarini tashkil etish, aholi daromadini oshirish e'tiborimiz markazida bo'ladi. Ish haqqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdori ko'paytiriladi. Xotin-qizlar va nuroniylarni, yordamga muhtoj insonlarni qo'llab-quvvatlashga alohida ahamiyat beramiz. Ijtimoiy sohalar rivojini mutlaqo yangi bosqichga ko'taramiz, deyiladi xabarda.